İşlerim yaxşı ketdi endi. Küçəyib getdim, quru toy bo'lib getdim de. Xohlagancha. Shuni verdim. Men o'zim biznes qilaman. Sizni orqangizdan yurmayman. Chiqayotdim. Ancha yurgandan keyin dadam to'xta dedi. Ah, Xudoga shukr. Dadam qaytarib bersa kerak deb kelodimki, telefon bilan sim kartani ham qo'y dedi. 200 ming dollar atrofida qarzga kirdim. 200 ming dollar u paytdagi hozirgi 200 ming dollar emas. U seriozni 200 ming dollar. Bir restoranni oldiga borganman, qiyin kunlardan biri. Endi qishloqdan kelgan, kiyinishimiz xunukroq, basharamiz ham, gapirishimiz ham qishloqcha. Kirgizishmadi. Xurshid To'rayev. Urgut shahrida tug'ilgan. SFX Samarkand City Stroy kompaniyasi asoschisi. Urgut shahrida selofan ishlab chiqarish zavodidan ish faoliyatini boshlagan. Keyinchalik Samarkand shahrida o'yinchoq, LED lampochkalar ishlab chiqarishni va sement zavodini tashkil etgan. Hozirda biznes hamkorlar bilan Samarkand City kompleksini bunyod etmoqda. Megatrening 2022 spikeri Xurshid To'rayev. Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkorlar, forum ishtirokchilari. Mani subyektiv ko'rsatuvini ko'rdinglarmi? Ko'rdik. Manimcha shunga yangi qahramon kerak bo'lgan, meni chaqirishgan. Bugun men shu sahnada so'z so'ylaydigan qobiliyatim yo'q deb o'ylayman, o'zimni unaqa darajadagi bir speaker deb bilmayman, lekin taklif qilishgandan xursand bo'ldim. Men asli Samarqand viloyati Urgut tumanida tug'ilganman. Urgut tog'li zonalar, tog' toshlari orasida maktab yillarim, maktab davrlarim Urgutda o'tgan. 2-chi o'rta maktabda o'qib, maktab davrlarimda sho'x bo'lganman. 8-chi sinfda haydab yorishmoqchi bo'lishgan. Keyinchalik o'zi o'sha o'sib mahallam kichkinalik qilgandan keyin Urgut shahridagi maktabga chiqdim. Bu yerda ozroq yana o'qishni davom ettirib, Samarqand turizm kollejiga o'qishga kirdim. O'qish davrlarim yaxshi o'tdi-da. Asosiy boshlanish narsa bu biznesga kirib kelishimni boshlanishi ko'proq telefondan boshlangan. 33-10 telefon chiqqan davrlar edi. Telefonga havasim ketib qoldi. Otam normalni sostayandagi odam edilar. Keyin dada yugurib keldim. Bitta telefon olib bering. Dadam aytdilarki, o'g'lim telefonni nima qilasan? Dada hammada bor ishlatishyapti. Menga ham bitta telefon olib bersangiz bo'lar. Dadam aytdi, o'g'lim telefon ishlatadigan odamni telefonda gaplashadigan gapi bo'lishi kerak. Men aytdim, dada hay telefon olsam gaplasharman. Yo, oldin biznesing bo'lsa keyin telefon olasan. Shundan ozgina jahlim chiqdi. Dadam shunaqa boy odam nimaga menga bitta telefon olib bermayaptilar. Keyin bozorga chiqishni boshladim. Ikkita jiyanimni yonimga oldim. Detski kiyimlamaydi, chuyda narsalarni olib chiqib bozorga savdo qilishni boshladimda. Kechqurun 3 ta boshlanadi bozor, kunduzi 4 ta tugaydi. Rossa mehnat qilamiz, chang, qiyin. Hali tajribamiz yo'qligi uchun juda ham qiynalib, hali ancha vaqt ishlab, 3 oy ishlab shu telefonga yetadigan pul ishladim. Kechqurun soat 3-4 da bozordan keldim. O'sha pulga yetadigan pulni topganimda bozordan qaytdim. Kelib, uyda dam olib yotib, uyqum kelmadi. Shu telefonni olishim kerak. Ertalab soat 8:30-9 da borib shu telefonni oldim. Kelib, yonimga qo'yib bir sutka uxladim. O'sha paytda birinchi o'zim topgan erkin pulni o'zim xohlagan maqsadda ishlatish mumkinligini otam menga o'rgatgandilar. Keyin bitta mashina oldim. Otamdan endi mashina olib, Nexia olib, Samarqand Urgutdan Toshkentga odam tashish bilan shug'ullanaman. Mashina haydayman, ertalab 4 ta odam olaman, Toshkentga kelaman, Toshkentdan yana 4 ta odam olib Samarqandga qaytaman. Shunaqa holatlar bilan ozgina o'zimga kuchaydim. Keyin
Urgut'ta joylashgan tapchika salafan sexlariga Samarqandda Toshkentda joylashgan Jomi Krugdan paket olib kelaman. Paket olib kelaman bagajda endi u. Bir kun kirsam o'sha paket zavodda salafan ishlatadigan obuv zavodda o'sha xuddi men ko'rgan paket uskunalari turibdi. Men aytdim buni nimaga siz ishlatmayapsiz? Siz nimaga buni o'zingiz ishlatmaysiz? Aytdim mutaxassislarim yo'q, ishlatishni bilmaymiz. Men aytdim men ishlatsam agar qanaqa kelishamiz? U aytdi turibdi bekor, hay 10% ol. Men aytdim 50 ga sizga men pulini qo'yaman, mutaxassisni olib kelaman, 50 ga 50 ishlatamiz. Bo'ldi dedim, qo'l tashladim. Hali uni topib olamanmi mutaxassis? Ko'nadim, farqi yo'q. Birinchi tavakkal. Keyin borib turib hali turk akamizga iltimos qildim. Aka dedim, zavodim bor, stanogim bor, ishlata olmayman. Haligi seriyozni o'zim olaman, mahsulotni o'zim olaman, mutaxassis bering dedimda, uni 25% ga ko'ndirdim. 25% otam faqat 40 ming dollar berdilar, sherik bo'ldim katta zavodga. Keyin ishlarim yaxshi ketdi, endi kuchayib ketdim, krutoy bo'lib ketdimda, xohlagancha xohlagan joyimda yurmayman, restoranlarga boraman, pul sochaman, hali boyib ketdim. Dadamni ham mensimay qo'ydim. Dadam aytdi, o'g'lim beriki. Ha, sen nima qilyapsan? Men aytdim, siz aytdingiz-ku pul topsang nima qilsan qilasan, shunaqa qilyapman. Keyin, yo sen hech kimmassan dedilar. Qanaqasiga hech kimmasman, meni zavodim bor, ishchilarim bor, shuncha ish qildim. Yo, sen qilayotgan zavodda yeri manikimi? Maniki. Puli manikimi? Maniki. Hamma narsa maniki. Sen sotayotgan zavodlar meni hurmat qilgani uchun olyapti. Olayotgan siryongni nasiyaga senga meni hurmat qilgani beri. Yo, yo, unaqa emas. Men o'zim zo'rman dedim. Dadam aytdi, bir tinga qimmatsan. Chiqdim. Zavod kalitini qo'ydim, mashinani kalitini qo'ydim, pullarni atchotini berdim. Men o'zim biznes qilaman, sizni orqangizdan yurmayman. Chiqayotdim, ancha yurgandan keyin dadam to'xta dedi. Ah, Xudoga shukr. Dadam qaytarib bersa kerak deb kelodimki, telefon bilan sim kartani ham qo'y dedi. Telefon bilan sim kartani ham qo'ydim, chiqdim ko'chaga. Endi boradigan joy ham yo'q. Dadam hamma havoni qisib qo'ygan. Urgutda hech sharoit yo'q. Ketaman dedim. Shaharga ketaman. Shaharga borsam nima qilaman? Hech kimni tanimayman. Baribir ketaman dedim. Pul ham yo'q. 2-3 kun o'tgandan keyin shaharga borib o'zim biznesimni qilmoqchi edim. Onam keldi. O'g'lim yaxshimisan? Yaxshi. Sen nima qilmoqchisan? Men ona shaharga boraman, ishlayman. Keyin ro'mollarini ichidan hayotlari davomida otamdan tejagan, yiqqan 9 ming dollar pulni berdilar. Mehribon onam birinchi haqiqiy investorim. Shu pul bilan biznesni boshlayman deb harakat qildim, chiqdim. Haqiqatdan dadam prof bo'lib chiqdilar. Shahar meni yeb qo'ydi. Shaharda ishlarim ketmadi. Unga boraman, 5 ming dollarga aldanaman, bunga boraman, 3 ming dollarga aldanaman. Tog'amdan pul olib kelaman, bir ish boshlayman. Hech nima o'xshamayapti, hammasi rasvo. Keyin shu orada 200 ming dollar atrofida qarzga kirdim. 200 ming dollar u paytdagi hozirgi 200 ming dollar emas. U seriozni 200 ming dollar. $200,000 qarz bilan endi uyga kelaman. 22-23 yoshlarimda yozaman, chizaman, zerikarli, chiqishga yo'l yo'q, dabdala hammasi. Lekin mana shu joyga e'tibor berishlaringizni xohlardim. Masalan, koronavirus bo'lgan odam vaksina olsa, boshqa koronavirus bo'lmaganday, bir yaxshi qarz bo'lib qiynalgan odam boshqa qarz bo'lmaydi. Eng katta motivatsiyani, eng katta hayotga kerakli vaqtlarim o'tdi. Keyin uyga onam sezib qoldi, endi kechalari uxlamayman, kimlardir qidirib keladi. Dadamga aytgan, dadam onam bilan ikkalari
çakırıştı, kirptim kohanaya. Ülkelerimden hammanı çıkarıp vardı dadam. Ha, ettim rastlası çıktı. Dadam oturup, yaplaşıp oturumuz kogos koydu da yaz dedi. Ne ben yazdım ben dede dedim. Yani ben zor mandep gitken ben o. Karzlarını yaz dedi. Kanak karzı o zaman dedim. Yani özüm bilmeden oluyor mu? Dadam eşitken tanış bilişlerden karzım bor 50 bin dolar çapulli yazdım. O 200. Yaz bu genimden ki dadam örneğinden turdu. Ha teperken de böyle. Sekin korongu konaki svet ölçken de borup seyfini açıp durup 50 bin dolar pulu alıp gelip stolu üstüne koyup oğlum ben 25 yıl, 23 yıl senge umut kıyam ben, onan senge umut kıyam. Biz de dünyadaki borluğumuz, işonçumuz, hayatımızın mazmunu sensen. Eğer sen memleke bulup sinsen, orkaya gitsen, biz ne maksadımız kaladı? Bunu ver, yetmese, bin oyumunu satıp ver, yetmese oyumuzu veremiz dedi. Keyin bu narsa menga hayotda faqat pul topishdan boshqa maqsad uyg'otdi. Men o'sha kundan boshlab shunaqa menga ishonib borini beradigan otamga, bir umr to'plagan hamma narsasini beradigan onamga yarashadigan farzand bo'lishni niyat qildim. Bu maqsadlarda ortadan shaharga chiqdik. Endi eng qiyin ishlarni qilishni boshladik. Eng bir hayotdagi nima deydi, qo'rqinchli ishlarni qilishni boshladik. Juda riskli ishlarni boshladik. Hamma narsaga 18 soat yonimda yurgan 5-4 ta odam bor edi, hammasi bilishadi. 18-19 soat mehnat qilamiz. Hamma narsaga jiddiy qaraymiz. Men otamning ko'zlariga muvaffaqiyatli bir odamlarni ko'rgan vaqtida chaqnash ko'rgandim. Men otamga yoqadigan o'g'il bo'lishim uchun muvaffaqiyatli bo'lishim kerak edi. Onamning ko'zlarida esa mehribon, odamlarga yaxshilik tilaydigan, xalqparvar, kasallarni holidan xabar oladigan, yaqinlariga bir mehr muruvvatli insonni ko'rgan vaqtida ko'zida yosh kelardi. Onamga o'shanaqa o'g'il kerak edi. Bizneslarimiz yurishni boshladi. Hamma shaharda kamkoslarni 2 yil davomida, 3 yil davomida o'rganganidek odamlarni gapirmasdan turib oldiga borganimda, so'zimni so'zlab bo'lganimda u nima deyishini tushunardim ko'ziga qarab. Mutaxassis bo'lgandim. Qarzlik davrlarini meni tarbiyalagandi. Keyin bir restoranning oldiga borganman. Qiyin kunlardan biri. Endi qishloqdan kelgan, kiyinishimiz xunukroq, basharamiz ham, gapirishimiz ham qishloqcha. Kirgizishmadi. Hali restoranga qo'yishmadi. Endi u tabiiy holat, face control dedi, bir balo dedi, qo'ymadi. Yonimdagi sherigimga aytdim, bir yildan keyin ko'rasan dedim. Bir yildan keyin nima bo'ldi deb o'ylaysizlar? Ashu restoranni sotib olib, hammasini qulavordim qo'ymaganlarni. Undan keyin bir kichik sharq. Bir kichik o'yinchoq zavodi ochdik. Xitoyga borib keldik. Xitoyga borib kelgandan keyin men bitta qoidani hozir aytmoqchiman. Men mana shu narsaga qattiq e'tibor berganman hayotimda. Doimo biznesda qancha pul topishimni o'ylamaganman. Biznesni boshlang'ich yillarini xuddi o'qish davrlariga o'xshatib, men hozir faqat biznesni o'rganishimni o'ylaganman. Investorlar chaqirganimda ham, sherigimni olganda ham nechi foiz saniki, nechi foiz meniki demaganman. Xohlagancha foiziga rozi edim, menga nomi qolsa yetardi. Bu shuni xurshid qildi desa, o'sha ishni qanaqa qilinishini o'rgansam bo'ldi. Shu menga yetadigan darajada bo'lgan o'yinchoq zavodimiz yaxshi yurib ketgandan keyin kabel zavod ochdik. Kabel zavodimizda ham ishlar yaxshi yurib ketdi. Keyin bitta Andijonlik hoji akamiz kelib aytdilarki, Xurshid 5 million dollar kerak, bitta sement zavod quramiz dedi. Bu endi 5-6 yil oldingi gap. Menda 500 ming dollar bor edi. Yana nima qildim? Yana boshladim. 500 ming bilan 5 million dollarlik ish. 5 million dollarlik zavodni boshlaganimdan keyin yonimdagi odamlarni olib kelaman, mashinamga mindirib bu zavodni deyman, quramiz. Senga 300 so'mdan sement beraman, 200 so'mdan sement beraman.
Kondurup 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 5 milyon dolar ula 5 milyon dolar biz tikishimiz kerak bo'lgan 10 milyon dolarlik sement zavodni ishga tushirib oldik va bir yilda qarzlarimni uzib tugatdi bu zavodni foydasi. Yana rosa ham kuchayganman sement zavodlari bor, endi tasavvur qilib ko'ring. Otam faxrlanishni boshladilar, onam xursand bo'lishni boshladilar. Sekin ko'proq odamni e'tiborini o'zimga tortish uchun sement zavod yetmadi. Sement zavod yetmasligining sababi sement zavod bir chetda joylashgan, shunga oid, shunga taalluqli bir 50, 60, 100 kishi uni biladi-da, lekin shahar uchun, respublika uchun yo dunyodan keladigan investorlar uchun vizitni karta bir ko'rsatadigan narsa kerak bo'ldi. Samarqand shahrining markazidagi 20 ming metr kvadratli makon mol degan binoni sotib olib ta'mirladik. Foydasi uchun emas, faqat bizni bilishlari uchun. Shu joyda yana bitta narsani aytib ketmoqchiman. Endi bir narsa nima deydi, manfaatli bo'lsin deb. Hozir dunyoda, O'zbekistonda ham, butun dunyoda ham hamma bizneslar zo'rda, lekin bizneslarning ichidan asosiy o'zini o'zi har yil narxini oshirib boradigan, siz zo'r tizim qurmasangizda sizga foyda olib keladigan narsa bu shahar markazlaridagi yer yoki binolar. Shahar markazidagi yer binoni narxi oshib boraveradi. O'zini o'zi hamma vaqt, masalan, 1 million dollarlik binoyingizdan 10 ming dollar arenda olsangiz ham shu tursin. Chunki uni o'zini narx oshish darajasi kattalashib ketadi. Xitoylik bir odam Pekindagi uyini Amerikadan do'st telefon qilibdi, bir zo'r pizzaxona ochamiz, uyini sotdi, keldi. Bu odam Pekindagi uyini 500 ming dollarga sotgan, Amerikaga borgan, zo'r tizim qurgan, yaxshi biznes qilgan, 5 yildan keyin 5 million dollar pul qilibdi. Qaytib kelib Pekinga endi o'sha uyimni qaytib olaman desa, xuddi uyiga, o'zining uyiga o'xshagan uylarning narxi 6-7 million dollar bo'lgan ekan. Shu narsaga e'tibor berishimiz kerak. Asosiy narsalardan biri bu ko'chmas mulkni narxi oshib borishi. Biz restoran bizneslari hamma narsadan o'tib qurilish biznesiga keldik. Qurilish bizni Samarqandda yo Toshkentda ham qurilishlarimiz bor. Qurilish asosiy katta foydali bizneslardanligiga hisobga olib, yaxshi jamoa qurdik, odamlarga ishondik, investorlarimizga zo'r shartlarni berib, hozirgi kunda 41 ta korxonani boshqaryapmiz. Inson faoliyat ko'rsatadi. 3,5 ming odam faoliyat ko'rsatadi. Korxonalarimiz jadal rivojlanib boryapti. Bu narsalarni hammasiga erishish uchun, bu narsalarni hammasi bo'lishi uchun endi men hozir gapiradigan gaplarim faqat o'zimni tajribam. Ustozlar aytib o'tdilar. Meni gaplarim bu qanaqadir bir qonun yoki bir kitoblarga, faktlarga asoslanmagan. Faqat o'zim bilganlarimni aytaman. Bu narsalarni amalga oshirishda menga 5 dona narsa yordam bergan. Birinchisi bu to'xtab qolmaslik. Videoga olib olsanglar ham, yozib olsanglar ham bo'ladi. To'xtab qolmaslik. Bu har qanday holatda, har qanday omadsizlikdan keyin yana oyoqqa tura bilish. O'zini maqsadini qattiq tutish. Maqsad bor odamni yengib bo'lmaydi. Har ko'chaga kirib kirish, har prinsipidan buzish, har prinsipni buzish maqsadi yo'lida to'xtab qolmaslik. Ikkinchi narsa bu tavakkalchilik. Tavakkalchilikda gap ko'p. Tavakkalchilikda biz tavakkal qilgan vaqtimizda o'zimizni kuchimizga, bizni qilib oladigan ishimizga qarab emas, Allohni bizga bera oladiganiga qarab tavakkal qilishimiz kerak. Bizga qiyin bo'lgan narsalar Alloh taolida juda ham oson. Uchinchisi orzu. Orzu bu nima? Uchinchi eng asosiy narsalardan biri, ko'pchilikda men shuni ko'rmayman, endi ko'pchilik bilan suhbat qilamiz. Orzu bilan maqsadni farqini. Hammada orzu bor. Mashina olaman, uy quraman, katta zavod qilaman, taniqli inson bo'laman, lekin uni qanaqa qilishni, maqsadini 1-2 deb yozib chiqsangiz,
yo'li bo'lsa, 3 kunda bo'ladi, 10 kunda bo'ladi, 1 yilda bo'ladi, 10 yilda bo'ladi, orzu maqsadga aylanishi kerak. Yoki krest chizib tashlash kerak. Agar siz amalga oshmaydigan orzuni orqasidan umringizni o'tkazib yuborishingiz bu eng katta xatolardan bittasi. Tezda bir narsa orzularingiz bormi yozing, o'shani ichidan amalga oshishi mumkin bo'lganlarini qanaqa qilib amalga oshishini planini tuzib olish kerak. Bu narsa ham menga ko'p yordam bergan. Undan keyingisi tushkunlikka tushmaslik. Tushkunlikka tushmaslik bankrot bo'lgan vaqtimda ham, odamlar ishonmaganda ham, eng qiyin kunlarimda ham o'sha hisob kitob qilganman, o'sha 200 ming qarzdan keyin ham bir bundan 5-4 yil oldin ham bor narsam 5 millionlik, qarzim 10 millionlik bo'lgan. Lekin shunda ham tushkunlikka tushmasdan oldinga qarab harakatlar o'zining natijalarini bergan. Eng oxirgisi bo'lmasa bo'lmaydi degan gaplar bor. Bo'lmasa bo'lmaydigani bu duo. Bu sizni duo qilib turadigan ota-onangiz, yaqinlaringiz, o'zingizni sizni har kuni ertalab turib, sizdan bir manfaat yoki manfaat bo'lmasdan turib, sizni yaxshi salomalik qilishingizdan borib, qanaqadir hol-ahvol so'rashingizdan, ko'rgan vaqtingizda kulib turishingizdanmi, doim duo qilib turadigan odamlar bo'lish kerak. Bizni korxonalarimizni asosiy yo'nalishi biz bir ish boshlagan vaqtimizda doimo Allohim shu ishni barakasini bersang, shundan 30%ini, 20%ini, 10%ini xayr yo'liga ishlatamiz, yaxshilikka ishlatamiz, odamlarni koriga yarashga ishlatamiz deb niyat qilamiz. Hammasi duo ko'p narsa keltiradi. Insonga duodan ko'ra bir gap bor. Taqdir o'zgarmaydi. Hamma peshonasiga yozilgan rizqini oladi. Doimo taqdir bir xil ketadi. Faqat duodan boshqa narsa bilan o'zgarmaydi taqdir. Bitta duo taqdirni o'zgartira oladi. Dunyoning eng yaxshi o'qishlarida o'qisangiz ham, dunyoning eng yaxshi bilimlarini olsangiz ham menimcha duodan keyingi o'rinda yordam beradi. Bir e'tibor berish kerak bo'lgan narsalardan asosiysi duo. Endi yana nima demoqchiman? Bir yaqinda YouTube'da bir videomiz chiqdi-da, video chiqdi. Shunga 3 millionga yaqin odam ko'rdi. O'shandan keyin har xil gaplar bo'lib ketdi. Bizneslaringa zarar yetadi. Yoki bir tekshiruvlar keladi, xizmat aytiladi. Mana bugun o'shanga 3 oy o'tdi. Hech qanaqa bir davlatimiz tomonidan yoki prezidentimizni bizga yaratib bergan siyosatlarni mukammalligini o'zimda his qildim. Hech qanaqa bir xavfli vaziyat ko'rmadim. Qattiq mehnat qilmasak, agar qattiq bir o'zimizni avoylab, jonimizni avoylab, pulimizni qo'limizda bor narsalarni yo'qotib qo'yishdan qo'rqib, agar biz bugun yoshlar mana shu yerda yig'ilgan hammamiz birlashib, bobomiz Amir Temur, Al-Buxoriy, Al-Xorazmiylarga o'xshagan qattiq mehnat qilib, yurtimizni masalan Dubayga yoki Singapurga boshqa joyga o'tkazmasdan chetdan bir o'tib ketishga haqqimiz bor ekanmi? Hech qaysi birimizda haqqimiz yo'q. Yaratib berilgan bu katta imkoniyatlardan bor kuchimiz bilan shug'ullanishimiz kerak. 18 soat ishlashimiz kerak. 2, 5, 10 marta o'xshamasin, 11-inchisiga tura olishimiz kerak. Men shu 4-5 yillik hozirgi o'zgarishlarni o'zimizni qo'llab-quvvatlashlarni badanimga his qilgan holda O'zbekistonni bir tadbirkor sifatida, bir o'g'loni sifatida hammalaringni birgalikka O'zbekistonda qo'rqmasdan prezidentimizni siyosatlariga qattiq ishonib, bardam qadamlar bilan davom ettirishlaringni, birgalikda bir kuchli bir jamoa yaratib, bitta korxona, 10 ta korxona emas, bitta O'zbekiston yasashimizni tilab qolaman hammalaringga. Salomat bo'linglar. Manda tugadi.
Yana bir 5-10 yıl yaşasam yana toplansa kelib aytib beraman hozircha shu. Qiynalgan vaqtlarimizda bir yaxshi farg'onali o'rtog'im bo'lardi. Shu odam aytardiki, "O'rtoq, ha, siz bilan biz atom bombani yasashni bilamiz, pulimiz yo'q-da" derdi. Shundan keyin investorlar bilan muomala, hozir menda mana tepada Xitoydan 30 million dollar tikkan o'rtog'im o'tiribdi, yoki yonida turklar bor, juda katta investitsiyalar kiritayaptilar. IT loyiha boshladik. IT loyihamizni TAP UZ deb nomlaganmiz. U IT loyihamiz ham hozir o'zimizni banklarimiz, o'zimizni platojniy sistemalarimiz bilan yaxshi jadal rivojlanyapti. Odamlarni ishonish uchun birinchi g'oyangizga o'zingiz ishonishingiz kerak. O'zingiz boringizni tikkaningizni ko'rgan investor sizga ishonadi. İş to yo'liga tushguncha, hamma narsa joyiga kelguncha pulga nazarni qaratmaslik kerak. Hali boshlanmagan ishdan foyda olishni o'ylamaslik kerak. Mana nuqtai nazarim bo'yicha. İş bo'lsin, o'xshasin, foydasi keladi. Shu narsalarni